Yer tarixida haligacha yechilmagan jumboqlar ko'p. Shulardan biri okeanlarning paydo bo'lishidir. To'g'risi, biz ular qachon paydo bo'lganini bilmaymiz, ammo yer endi paydo bo'lgan vaqtda ular bo'lmagani aniq. Balki ular dastlab yer atrofida aylanayotgan ulkan bug' bulutlari ko'rinishida mavjud bo'lgandir. Keyinchalik esa yer yuzasining iqlim jihatdan soviy boshlashi bilan suvga aylana borgandir. Ayrim zamonaviy nazariyalarning shahodat berishicha, bir zamonlar butun yer yuzi dengizdan iborat bo'lgan. Yerning ayrim mintaqalarini ko'p marta suv bosgan. Biroq okean tubidagi bunday yerlar quruqlik bo'lgan bo'lmagani noma'lum. Ba'zi quruqlik yerlar u yoki bu davrda unchalik teran bo'lmagan suvliklar bilan qoplangani isbotlangan. Quruqlikdan topilgan ohak tosh, qum va loyli slanislarning aksariyati cho'kinda jinslar, ya'ni dengiz tubida millionlab yillar davomida hosil bo'lgan mineral tuzlar cho'kindisidir. Oddiy bo'r ham bir zamonlar dengizda yashagan mayda jonivorlar chig'onog'ining zichlangan to'plamidir. Bugungi kunda okeanlar yer yuzining 4dan 3 qismini egallagan. Garchi inson qadami okean tubining hamma yeriga yetmagan bo'lsa ham, biz uning ko'rinishi qanday ekanini taxminan bilamiz. U materiklar yuzasi kabi rang-o-rang bo'lmasa-da, tog' tizmalari, tekisliklari va chuqur botiqliklardan tashkil topgan. Materik va okean botiqlarining paydo bo'lishi haqida ko'plab ilmiy taxminlar mavjud bo'lsa-da, olimlar hanuz bir yechimga kelmadilar. Shunday gipotezalardan biri mobilizmdir. Mobilizm yunoncha siljiydigan, harakatlanadigan ma'nolarini anglatib, ushbu farazni 1912-yilda nemis geologi Wegener ishlab chiqqan. Lekin undan deyarli 9 asr avval vatandoshimiz Abu Rayhon Beruniy materiklarning siljishi haqida shunday degan edi. Qit'alar go'yo suv sathida suzib yurgan daraxt barglari singari bir-biri tomon yaqinlashib yoki uzoqlashib sekin harakatda bo'ladi. Beruniyning bu fikri mobilizm gipotezasi mohiyatining o'zidir. Wegener o'z gipotezasini yaratishda Atlantika okeaniga tutashgan Janubiy Amerika va Afrika qirg'oqlarining bir-biriga mos kelishiga asoslandi. Uning fikricha, taxminan 200 million yil muqaddam yer yuzida yagona Pangeya materigi va yagona Pantalassa okeani bo'lgan. Keyinchalik Pangeya ikkita yirik materikka, Lavraziya va Gondvanaga, Pantalassa esa Paleotinch va Titis okeanlariga ajralgan. O'z navbatida 65 million yil avval Lavraziyadan Shimoliy Amerika va Yevroosiyo, Gondvanadan esa Afrika, Avstraliya, Antarktida va Janubiy Amerika materiklari ajralib chiqqan. Ular oralig'ida hozirgi okeanlar tarkib topgan. Fan texnika taraqqiyotining yangi ma'lumotlari asosida materiklar va okeanlarning vujudga kelishi haqida yanada mukammalroq gipotezalar yaratilishi mumkin. Hozircha litosfera plitalari tektonikasi gipotezasi ko'pchilik tadqiqotchi olimlar tomonidan tan olingan. Endi okeanlar haqida qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Hozirgi kunda yer yuzida mavjud hayot shakllarining taxminan 70% okean suvlarida yashaydi. Okeanlar uzoq yillar davomida dengiz va yer qaridan quyiladigan minerallar tufayli sho'r. O'tgan asrda okean suvlari darajasi 25 santimetrga ko'tarildi. Sayyoradagi vulqon faolligining 90% okeanlarda sodir bo'ladi. Yer yuzidagi eng baland suv toshqinlari taxminan 16 metrni tashkil etadi. Ularni AQSh, Kanada qirg'oqlari va Fendi ko'rfazida kuzatish mumkin. Yerning eng past nuqtasi Tinch okeanining g'arbiy qismi Mariana botig'ida joylashgan. Eng shaffof okean suvi Antarktida sohilidagi Uedel dengizida joylashgan. Okean suvidagi tovush tezligi havodagiga qaraganda 5 baravar yuqori. Okeandagi sunamilar taxminan 60 metrgacha ko'tariladi. Davlatlar o'rtasidagi savdo aloqalarining 90% dan ortig'i suvlardagi kemachilik yuk tashish orqali amalga oshiriladi. Okeanlarga tashlangan chiqindilar ovlangan baliqlardan 3 baravar ko'proq. Bugungi kunda okeanlarning atiga 10% o'rganilgan xolos. Bu makon va zamon dasturi edi. Turfa olam haqidagi eng so'nggi yangiliklarni dasturlarimizda kuzatib boring.